وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ Ayetin tefsirinde muhakkik ulamalardan biri dedi ki onlardan köpü Allah ki iman getirmeydi fakat şirk getirip iman getirişer dedi. Şundaki şirkten murat ne dese o kette butke sığınıştaka şirkmez. Belki kabirge tapınıştaka ya ulakamaz. Bu mene şuna kangi nefske sığınıp koyar diyen şirkler. Dedi. Ne dese o eğer o hubelge sığınır diyen olsa yani bir arvahke sığınır diyen bir cinge sığınır diyen olsa umumun bu muydu aslında. Allah Teala Mekke müşriklerini Allah'ını bar deb bilgani uchun mu'min deganmas, müşrik degan. Yu'minu aksaruhum billahi degi iman, bu iman bo'lmaydi agar Allohga birovni teng qiladigan bo'lsa. Yo'q. Bu yerdagi shirk deydi ba'zi ulamolar. U butga sig'inish kabi shirklar emas, katta shirklar, yo balki kichkina shirklar. Qanaqa ular o'sha banda haq degan paytda bo'ysin yo'q qo'yadi. O'zini nafsini Allohning hukmidan baland qo'yib qo'yadi. O'zi bilib bilmagan holda. O'zini o'zi boshqara olmagan holda, hissiyotiga berilgan holda. Mana shu narsalar Alloh subhanahu va taologa bandalikni haqiqiy shakllanmaganini belgisi. Odam ko'rinishda dinga mahkam ko'rinaveradi. U xuddaligi o'zini qavmiga tarafdor bo'lganda qanaqa mahkamlik bo'ladi, u mahkamlik. Allohga taslim bo'lishdan emas. O'zini qavmiga mahkamlik, o'zini toifasiga mahkamlik bor-ku. O'shunga hamosat bildirish, o'shunga berilish bor-ku. O'sha jumladan bo'ladi. U o'sha bog'lanayotgan narsasi diniy bo'lgani uchun Alloh uchun bo'layotganga o'xshaydi. Alloh uchun bo'layotgan bo'lmaydi. O'zini qavmiga tortishayotgan bo'ladi, o'zini masalan domlasiga tortishayotgan bo'ladi, o'zini o'zi mansub bo'lgan bir qanaqadir yo'nalish bor, o'shunga tortishayotgan bo'ladi. Qaydandir pul yeb bo'lgan bo'ladi, unga tortishayotgan bo'ladi. Lekin surati diniy bo'lgani uchun sizga u Alloh uchun bo'layotgan amalga o'xshab ko'rinadi yoki o'ziga ham Alloh uchun bo'layotganga o'xshab ko'rinadi. Alloh uchun bo'lmaydi. Chunki uni turtkisi Alloh bo'lmaydi. Turtkisi o'sha qavmi, toifasi, o'zi mansub bo'lgan odam, o'zi mansub bo'lgan yo'nalish, o'zi mansub bo'lgan oqim, o'zi mansub bo'lgan partiya, o'zi mansub bo'lgan deylik millat, shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Bularning hammasini Islom bir ovoz bilan, bitta so'z bilan jahiliyat deydi. Jahiliyat hamiyati deydi. Bitta qilib hammasini. Hammasini bitta qilib nima deydi? Jahiliyat hamiyati. Ko'rinishda din bo'ladi. O'ka Makka mushriklarida ham shu narsa bo'lgan. O'shuning uchun Makka mushriklarini hamosatchilar deyishgan. O'sha dinga o'ta berilgan bo'lib ko'ringan. Lekin ularni dinga berilishlari ajdodlarini so'zini mahkam ajdodlariga ergashishdan iborat bo'lgan. Dadam to'g'ri bo'lish kerak degan so'zdan iborat bo'lgan. Ko'rinishi din va Alloh, lekin asli turtkisi uni tortayotgan kuch ota bo'lgan. Yoki ajdod. To'g'ri ajdodga ergashish kerak, solihlarga ergashish kerak, salaf solihga ergashish kerak, bu gap yo'q. Mazhabga ergashish kerak, lekin u narsalar Allohga ergashish jumlasidan ergashiladi. Tushundingizmi? Ayni o'sha shaxsning o'zidan kelib chiqmas. Ammo shaxsga ta'assub mana shu odam nima desa shu haq deb bitta odamga ta'assub qilish, uni ziddiga haq qilgan paytda ko'zni mahkam yumib olish, ular hammasi maxluqqa sig'inish jumlasidan bular. Allohga bandalik iyyaka na'budu shakllanmaganidan.